Assalomu alaykum. Ko'pchiligingiz digital detox degan narsani bilsangiz kerak. Hafta davomida mana bu matohdan, internetdan foydalanmaysiz, xabarlarni o'qimaysiz va hafta oxiriga kelibgina digestni tomosha qilib qo'yasiz. Hammasidan boxabar bo'lasiz. Sizlarga havasdaman. Boshladik. O'tgan hafta oxirida ma'lum bo'lib, boshqa noxush xabarlarga ulanib ketgan Xorazmdagi pedofil amaldorlarning jinoyati qayta ko'rib chiqiladigan bo'ldi. Viloyat prokuraturasining oliy sudga kiritgan protesti qanoatlantirildi. Unga asosan yengil jazo bilan qutilgan ikki sobiq amaldor Xorazm viloyati sudida qaytadan sud qilinadi. Sukut saqlama loyihasi oshkor qilgan ma'lumotlarga ko'ra, Xorazm viloyati adliya boshqarmasining sobiq boshlig'i Oybek Masharipov va Yangiariq tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i Anvar Kuryazov Urganchdagi oilaviy mehribonlik uyining 15-17 yoshli tarbiyalanuvchilari bilan jinsiy aloqa qilib kelgan. Xiva tuman sudi ularga atigi 1,5 yillik ozodlikni cheklash jazosini tayinlagani jamoatchilikni jumbushga keltirdi. Sudlar va huquqni muhofaza qiluvchi idoralar shaniga katta dog' bo'lib tushdi bu voqea. Mehribonlik uyi mudirasi Yulduz Xudoybergenova esa o'z vasiyligidagi bolalarga shafqatsizlarcha ruhiy va jismoniy zo'rlik ishlatib, ularni 2022 yil fevralgacha 10 oy davomida turli erkaklar bilan jinsiy aloqa qilishga majburlab kelgan. Buning uchun u 5,5 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. Ikki amaldorga berilgan jazodan farqli ravishda Bosh prokuratura mudiraga berilgan jazoni adolatli deb hisoblayapti. Muxbirimiz Urganchga borib olib borgan surishtiruvlardan ma'lum bo'lishicha, ayol voyaga yetmagan qizlarga mast qiluvchi ichimliklar ichirib, ularni tungi klubda mijoz topishga ham majburlagan. Bundan tashqari, avval boshdan bu ayolga bolalarning vasiylikka berilishi ham noqonuniy bo'lganini ko'rsatuvchi holatlar bor. Mehribonlik uylari yopilib, bolalar oilaviy mehribonlik uylariga tarqatilgach, qizlar hamma bolalar qatori maktabga bora boshlagan va ana shu maktab direktorining sa'y-harakatlari bilan jinoyat fosh bo'lgan. Birinchi instansiya sudining hukmi o'tgan yili sentyabrda qabul qilingan bo'lsa, dekabr oyiga kelib ish Xorazm viloyati sudida apellyatsiya tartibida qayta ko'rilgan. E'tiborlisi, apellyatsiyaga arizani 3 nafar jinoyatchining o'zi bergan, ya'ni mudira 5,5 yillik qamoq jazosini, ikki amaldor esa 1,5 yil davomida tungi vaqtda uydan chiqmasang bo'ldi degan yengil jazoni yana ham yumshatishga umid qilgan. Viloyat sudi hukmni o'zgarishsiz qoldirgan. Keng jamoatchilik sud hukmi mutlaq adolatsiz bo'lganini, huquqshunoslar esa nafaqat adolatsiz, balki noqonuniy ham bo'lishi mumkinligini aytyapti. Ya'ni agar amaldorlarning qilmishi jabrlanuvchining o'z roziligi bilan bo'lgan deb emas, balki qizlarning ojizligidan foydalanib sodir etilgan deb topilganda, ular kamida 10 yilga qamalgan bo'lar edi. Agar ayblov moddasi noto'g'ri tanlangan bo'lsa, bu nafaqat sudga, balki davlat ayblovchisi bo'lgan prokuraturaga nisbatan ham katta savollarni yuzaga keltiradi. Jamiyat hali Xorazmdagi pedofil amaldorlarning jinoyatini va ularga yengil jazo berilganini hazm qilib ulgurmay, hafta davomida yana bir nechta shunga yaqin holatlar ham oshkor bo'ldi. Bu holatlardan biri yana Xorazmga taalluqli. O'tgan yili avgustda Yangiariq tumanida 11 nafar erkak voyaga yetmagan 16 yoshli qizni zo'rlagani aytilyapti. Bu haqda bloger Nikita Makarenkaga xabar bergan qizning qarindoshi zo'ravonlarni IIBga aloqador odamlar deb atagan. Uning so'zlariga ko'ra, huquq organlari 8 oy davomida bu voqeaga e'tibor bermay kelgan. Bloger bu haqda xabar berganidan 3 kun o'tib, 11 kishidan 3 kishi hibsga olingani, bunga bolalar ombudsmani Aliya Yunusova yordam berganini ma'lum qildi. O'zbekistonda faqat qo'l boshqaruvi ishlaydi. 11 nafar pedofilga nisbatan ish qo'zg'atish uchun bu voqea oshkor bo'lishi, shaxsan kimdir e'tibor berishi va masala bilan shaxsan shug'ullanish kerak. Bu falokat, dedi Makarenko. U pedofillar tarmog'ini fosh etish uchun Toshkentdan Xorazmga maxsus guruh yuborishni taklif qilyapti. Qashqadaryoda esa 52 yoshli shaxs mehribonlik uyidan asrab olingan qizni zo'rlab, homilador qilib qo'ygani aytilyapti. Tasdiqlanmagan xabarlarga ko'ra, Chiroqchi tumanida yashovchi erkak 8 nafar bolani asrab olib, ular orasidan 13 yoshli qizni homilador qilib qo'ygan. Homila majburan abort qilingan bo'lishi mumkin. Voqea yuzasidan ilk sud jarayonlari 7 aprel kuni Chiroqchi tuman sudida boshlandi. Bu xabarlar fonida Qo'qon davlat pedagogika institutida qizlarning yotoqxonasiga yashirin kamera o'rnatilgani ma'lum bo'ldi. Kamera yotoqxonaning foyesiga yoki koridorga emas, bevosita qizlar yashaydigan xonaga o'rnatilgan.
Kun.uz'ga murojaat qilgan talabalarning aytishicha, kamerani o'rnatganlar uni Wi-Fi signalini kuchaytirib beradigan moslama deb ularni aldashgan. Qizlar yashirin kamerani olib ko'rishganda ichida fleshka borligi, unda qizlarning kiyim almashtirayotgani ham tasvirga tushib qolganini ko'rishgan. Buni bilib yig'lagancha prorektorga murojaat qilgan qizlar dashnoma eshitib olgan. Prorektor qizlarni 102 ga telefon qilgani uchun urushib bergan. E'tiborlisi, institut rektori Dilnoza Xo'jayevaning ham reaksiyasi bundan ortiq bo'lmagan. Talabalarning aytishicha, rektor qizlarga institutning mulki bo'lgan moslamani ochib ko'rgani uchun tanbeh bergan. İnstitut bergan rasmiy bayonotda izohlanishicha rejaga ko'ra talaba qizlar boshqa xonaga ko'chirilishi va bu xona talabalarning psixologik muammolari bilan ishlash uchun maxsus xonaga aylantirilishi kerak bo'lgan. Qizlarning yashirin kameradan bexabar qolgani esa go'yoki anglashilmovchilik bo'lgan. Lekin nega oddiy kamera emas, yashirin qo'lbola kamera o'rnatilgani bo'yicha tayinli izoh berilmadi. Psixologik profilaktika xonasi uchun nima sababdan oliygoh binosidagi xonalardan biri emas, yotoqxonada aynan qizlar yotgan xona tanlangani ham tushunarsiz. Prezident administratsiyasi shoba mudiri Saida Mirziyoyeva bu masalani Oliy ta'lim vaziri Ibrohim Abdurahmonov bilan muhokama qildi. Bu uchrashuvdan sanoqli soatlar o'tib, vazirlik Qo'qon pedagogika instituti prorektori ishdan bo'shatilganini ma'lum qildi. Bundan tashqari yashirin kamera o'rnatilishiga bevosita aloqador bo'lgan 4 nafar mas'ul xodimga intizomiy chora ko'rilgan. Huquq organlarining tekshiruvi davom etyapti. Ayollar va bolalarni zo'ravonlikdan himoya qilishga oid uzoq kutilgan qonun shu hafta Senat tomonidan ma'qullandi. Undagi eng asosiy yangiliklardan biri jinsiy zo'ravonlik sodir etgan shaxslar muddatidan ilgari jazodan shartli ozod qilinmaydi. Ularning jazosi yengilrog'i bilan almashtirilmaydi. Bunday jinoyatlar uchun jazo ham og'irlashtirilyapti. Bundan tashqari, nihoyat O'zbekistonda ham pedofillarning reyestri yuritiladigan bo'ldi. Bu reyestrga bolalarni zo'rlagan shaxslar kiritiladi va ularga ta'lim sohasida ishlash taqiqlanadi. Ular nafaqat ta'limda ishlay olmaydi. Umuman bolalar bilan bevosita ishlashni nazarda tutuvchi har qanday faoliyat turi bilan shug'ullanishi man etiladi. Yana bir muhim yangilik jinsiy jinoyatlarga huquqiy baho berishda zo'rlangan shaxs necha yoshda ekanini zo'ravon bilganmi yoki yo'q degan lazeykali qoida chiqarib tashlanyapti. Ya'ni aybdor jabrlanuvchi necha yoshda bo'lganini bilmagan bo'lsa ham, bu unga yengil jazo berish uchun sabab bo'la olmaydi. Shuningdek, bu qonun bilan oiladagi zo'ravonlik jinoyat deb e'lon qilinyapti. Qolaversa, xotin-qizlarni ta'qib qilish va ularga nisbatan shahvoniy harakatlar qilganlik uchun birinchi marta javobgarlik belgilanadi. Yangi qonunda ayolni abort qilishga majburlash, nomusga tegish, jinsiy ehtiyojni g'ayritabiiy usulda qondirish, jinsiy aloqaga majburlash, 16 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish, 16 yoshga to'lmagan shaxsga nisbatan uyatsiz buzuq harakatlar qilish, pornografiya tayyorlash va tarqatish kabi jinoyatlar uchun jazolarni og'irlashtirish ham ko'zda tutilgan. Qonun prezident tomonidan imzolangach belgilangan muddatda kuchga kiradi. Davlat sektoridagi bir guruh progressiv insonlar va jamoatchilik faollari tomonidan ilgari surilgan bu qonun ayollar va bolalar himoyasi uchun tashlangan katta qadam bo'ldi. Shu bilan birga unutmaslik kerakki, bu ayni yo'nalishdagi ishlarning faqat boshlanishi bo'lishi kerak. Pedofil amaldorlar jinoyati o'tgan hafta ochilganini inobatga olsak, bu haftaning bosh antiqahramoni nomini Koson tumani hokimi Asrol Boyqorayevga bersak bo'ladi. Bir necha manbalarga ko'ra, Boyqorayev 31 mart kuni qishloq xo'jaligidagi muammolar bo'yicha majlis o'tkazib, unda ro'zadorlarning og'zini ochishga majburlagan. Inson huquqlari faoli Abdurahmon Tashanovning ma'lum qilishicha, hokim qurg'oqchilik, yerlarning meliorativ holati haqida g'azab bilan nutq so'zlagan. Shundan keyin sellar roza tutib olib sipo bo'lib yurasanlar, ishni kim qiladi deya ro'zadorlarni suv ichishga majbur qilgan. Hokimning matbuot xizmati buni rad etib, Abdurahmon Tashanov fermerlar haqida gapirganiga urg'u qaratdi. Rasmiy bayonotga ko'ra, Asrol Boyqorayev 31 mart kuni birorta ham fermerni tuman hokimligiga chaqirmagan va ularning rozasini ochishga majburlamagan. Kun.uz manbasiga ko'ra, majlis fermerlar emas, qishloq xo'jaligi xodimlari, xususan miroblar ishtirokida o'tgan. Hokim ularga hozir ish payti ekani, ro'zani 60 yoshdan keyin tutish kerakligini aytib baqirgan.
Ro'zadorlarga birin ketin suv ichirilarkan, boshqalar ham o'z xohishi bilan suv ichishni boshladi. Hokimdan shu qadar qo'rqishadiki, boshqa ro'zadorlar ham roza emasmiz deya suv icha boshlashdi. Birorta gapiradigan odam bo'lmadi, chunki hamma hokimdan qo'rqadi. Bu hokim sher, necha yildan beri qimirlamayapti dedi vaziyatdan xabardor manba. Fermerlar kengashi holat bo'yicha bosh prokuraturaga murojaat qildi. Bosh prokuratura o'rganish ishlarini boshlaganmi, yo'qmi? O'rganmoqchimi, yo'qmi? Bular haqida rasmiy ma'lumot berilmadi. Ma'lumot uchun, Koson hokimi Asrolboy Qarayev 2021-yil yanvar oyida ham tilga tushgandi. O'shanda hokimning xizmat mashinasi ekan aytilgan Captiva'da 60 yoshli piyoda urib ketilgan va u halok bo'lgandi. Marhumning o'g'li kun o'zga murojaat qilib, otasi urib yuborilgan vaqtda Asrolboy Qarayev va uning oila a'zolari Captiva ichida bo'lganini aytgandi. Bu hafta yana nimalar ro'y berdi? O'zbekistonliklar boykot qilgan Jara festivali noma'lum muddatga qoldirildi. Biz bu boykot haqida o'tgan hafta batafsil to'xtalgandik. Ukrainaga bosqinni qo'llab-quvvatlagan rossiyalik qo'shiqchilar ishtirokidagi konsertni o'tkazishdan avvalroq Boku va Olmaota shaharlari ham bosh tortgandi. Tashkilotchilar Toshkentdagi konsert qoldirilishini dunyodagi vaziyat bilan izohlashdi. Bu haqda e'lon qilinishidan bir kun oldin Peterburgda rossiyalik propagandachi Vladlen Tatarskiy o'ldirilgan edi. Qotillikda gumonlanayotgan ayol O'zbekistonga qochmoqchi bo'lgani haqida xabarlar bor. O'zbekistonning barcha shaharlarida ruxsat etilgan maksimal tezlik soatiga 70 kilometrdan 60 kilometrga tushirildi. Vazirlar mahkamasi qarori bilan yo'l harakati qoidalariga kiritilgan o'zgarish 5-apreldan kuchga kirdi. Yangi cheklov faqat asosiy shaharlarga emas, respublikadagi barcha shaharlarga taalluqli. Ichki ishlar vazirligi radar va kameralarning yangi qoidaga moslashtirilishi bo'yicha hozircha izoh bermadi. Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahridagi drenaj tizimining ahvolini o'nglash bo'yicha topshiriq berdi. Tegishli dasturni ishlab chiqish uchun Qurilish vazirligi va poytaxt hokimligiga 2 hafta muddat berildi. Aprel oyi boshida yomg'irlar yana suv toshqinlarini keltirib chiqargan, hatto aviareyslarni Samarqandga yo'naltirishga to'g'ri kelgandi. Bu hafta shuningdek yangi Toshkent shahrini qurish bo'yicha direksiya tuzilgani ham ma'lum bo'ldi. Direksiya rahbari etib kim tayinlangani hozircha noma'lum. Tashabbusli byudjetda g'olib loyihalar e'lon qilindi. Eng ko'p ovoz olgan 1666 ta loyihani moliyalashtirishga 1 trillion 600 milliard so'm ajratiladi. E'tiborlisi, g'olib loyihalarning yarmidan ko'pi maktablar va shifoxonalarga to'g'ri keladi. Shu bilan birga odamlarning faolligi sezilarli oshgan. Tashabbuslarga o'tgan mavsumdan 2 barobar ko'p, 16 million ovoz to'plandi. Kutilganidek ko'plab mahallalar o'z g'alabasini katta bayram qilib nishonladi. Sergelida 27 yoshli ayol 3 nafar farzandi bilan o'zini 9-chi qavatdan tashladi. Ularning 4-talasi ham voqea joyida halok bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha ayol bolalari bilan 5 oydan buyon onasining uyida yashab kelayotgan bo'lgan. Holat bo'yicha qasddan odam o'ldirish va o'zini o'zi o'ldirish darajasiga yetkazish moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Toshkent qoq markazida Amir Temur xiyoboni yonida joylashgan 2 bino ajoyib g'aroyib tarzda xususiylashtirildi. Bir yil oldin ochilgan bor yo'g'i 8 million so'm ustav fondiga ega kompaniya Aloqa bankdan 390 milliard so'm kredit olib, bir kun o'tgach shu pulga Aloqa bank va sobiq AKT vazirligining binolarini sotib oldi. Ajratilgan kredit miqdori bank aktivlarining naq 20% ga teng. Davlat banki buncha katta miqdordagi kreditni xususiy kompaniyaga imtiyozli shartlarda bergani e'tiborga loyiq. Mana shunday xabarlarni tayyorlagan edik e'tiboringizga. Ma'zur tutasiz, yaxshisidan noxushroqlari ko'p. Bu bizning qo'limizda emas. Hayotingiz yaxshi xabarlarga to'la bo'lsin. Dam olish kuningiz maroqli o'tsin. Salomat bo'ling.